Pul tikib olsangiz, baraka topadigan mahalladan yer ko'rsataman. Xudo xohlasa, hammaga manfaatli bo'ladi. Tinch, sokin mahalladan. Ko'ryapsizlarmi mahallani tinchligini? Тупик mahallada joylashgan. Qo'ni qo'shnilarni ko'ryapsizlarmi? Bu yoq yon tarafi ham xuddi shunaqa тупик, kanalizatsiyalargacha bor. Oldi fasad kengligi 16,5 metr. Mana shu uchastkamiz yer hisobida sotilyapti. Olmazor tumani, Mevazor mahallasi. Ориентир Mevazor marketi to'g'risidagi ko'cha bo'ladi. Kirib kelganda xonadon ko'ryapsizlar. Endi eski imorat, uyi ichilarini ko'rsatib berolmadim. Ko'ryapsizlar, keng, katta площадка bo'lib turibdi. Havo aylanishi, quyosh tushishlari ham inobatga olingan, ko'ryapsizlarmi? Xullas, dokumentda 5 14 sotuv. Mana shu joyimiz har bir sotuviga 33 ming dollardan pul so'rashyapti. Olmazor tumani, Mevazor mahallasida joylashgan. Ориентир Mevazor marketida to'g'risidagi ko'chada bo'ladi. Aniq lokatsiyasi Telegram kanalida bo'ladi. Shunda Telegram kanaliga o'tib, sputnikdan ham ko'rib, tekshirib olsanglar bo'ladi. Egalar nomeri описание da. Umumiy narxi 170 ming dollar. Sunnatiga yana savdosi ham bor. Telefon qilinglar, kelib ko'ringlar, ma'qul bo'lsa, baraka qilinglar.